Alo, Johir. Ozgina ЧП bo'lib qoldi, keling. Yurak siqadigan тема. 2,000 years later. Hozir mashinangiz shogirdlar orqadan haydab olib chiqyapti. Ozgina haydaydi. Hazillashib. Yo'q, серьезно aytyapman. Ikkinchi mashina orqasidan yetib olgan. Ikkinchi mashina pulni berib, xalqqa ketkazib yubordik. Shunaqa bo'lib qoldi. Qaysi, Mahmadona shogirdingiz? Endi hammani oldida ko'z ko'z bo'lmasin deb ustini yopib qo'ydik. Kapot hozir bir ahvol bo'lyotibdi. Ochig'i, xarajatga man pulim yo'q, to'g'risi, o'zingiz qolasiz. Anavi mashinaga man berib yubordim, shogird qochib ketdi, nomeri ham yo'q. Nasib qiling. Ha, bo'ladimi? Qochib ketdi. Tortdi. Juda katta summa emas, bir 2000 atrofida Yo'q. to'g'irlasa bo'ladi. Pullar ham ketib qolgan. Aytyapmanu, mana rasmni qarang. Mana. Hazillashib. Yo, ishonmasangiz ochib ko'ring. Hazillashib. Ochib ko'ramizmi? Bitta ochlaning, ko'rsataylik. Nima deydi, anavi emotsiyaga berilib, jahl qilib, anavi ishkal to'polon shart emas. Ochir. Ozgina hazil qildik. Prank deydi-yu. Nodir aka. Qo'ldan kelgancha. Moshinangizni qo'ldan kelgancha qildik, ozgina hazillashdik, rozi bo'lasiz. Yo'q, unaqa qo'pol hazil qilmang, aka. Qo'pol emas u. Yo'q, Mers bilan unaqa hazil qilmang. Bitta gapi. Aka, man ham titrayman, sekin terlashni boshladi sekin. Xullas, keramika полировка qildik, полный химчистка qildik, тонировка, mayda chuyda ishlarni qildik. Moshina нормальный ochildi. Ancha ochilibdi, aka, bu. Bu 2 yil yotgan mashina dedingiz a? 2 yil, ha, garajda yotgan. Lekin состояние si zo'r ekan, boru, свежий ekan. Yangi mashinalar buyursin Rahmat. shahar ko'chalarida. Boringizga shukur. Rozi bo'lasiz hazilligi. Boringizga shukur. Rahmat kattakon. Doim Hankar Soundga, Nodir akamga ishonib kelganman va bu safar ham ishonchimni bir o'ylaganimdan ancha muncha va mana bu yerdagi anu царапина lari bor edi, mana bu yerdagi bir ikkita паутина lar rostdan ketmaydigan darajada bo'lsa kerak deb o'ylovdim. Yo'q, o'ylaganimdan ko'ra yaxshiroq chiqdi. Nodir aka, от души aytyapman, bu anaqa uchun emas. O'ylaganimdan ancha ochildi va man конкретно sizga ishonganman. Ishonchimni Rahmat. doimo oqlagansiz, faqat Rahmat. qo'rqitgan aka, boshqa unaqa. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga qildik, shukur. rozi bo'lasiz. Boringizga shukur, boringizga Salomat shukur aka, boringizga shukur.